Qizlar, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, shampunlarimizni rangi har xil. Hayron bo'layotgandirsizlar, nimaga shampunlarni rangi har xil. E'tibor bergan bo'lsanglar, kimdir aytadi: "Voy, sochimni yuvdim, sochim yog'lanadigan bo'lib qoldi yoki sochim tez to'kiladigan bo'lib qoldi", deyishadi. Shampunni ham to'g'ri tanlash kerak. Ya'ni har bitta shampunimizni e'tiborli beradigan bo'lsanglar, mana bu shampun укрепляет, sochlarni mustahkamlaydi. Keyingi shampunimiz esa biotini bor, ya'ni erta oq tushayotganlarni oq tushishini va sochni o'stiruvchi shampunlarimizdan bittasi. Keyingisi shampun balzam. Buni ichida shampun balzam гиалуроновый, ya'ni полный sochni vitamin bilan boyitib beradi. Bu shampunimiz ichida amla maslasi bo'lib turib, bu, bilasizlar, qimmat masladan bittasi. Soch to'kilishini oldini oladi va soch to'kilishini to'xtatadigan shampunlarimizdan bittasi. Bunisi protein, ya'ni sochimizdagi mustahkamlik. Ya'ni ko'pchilik aytadi: "Gullayapti sochim, sinuvchan bo'lib qoldi". Shunaqa sochlarni mustahkamlab beradi. 3D shampun. Ko'pchilik aytadi: "Sochim kamda, ko'p bo'lib turishini xohlayman", deydiganlar uchun va bo'yalgan sochlarni rangini chiqarib yubormasligi uchun.